Har birimiz bu dunyoda omonatmiz. Jonimiz ham, tanamiz ham, hatto bir kun ko'rib sevib ulgurgan ko'zlarimiz ham bizga vaqtincha berilgan ne'matdir. Qo'l oyog'imiz, kuchimiz, sog'lig'imiz omonat aslida. Ota va ona, bolalar, sevgan insonlarimiz, ular ham bizniki emas. Egalik qilaman demang, o'z tanasiga ega bo'la olmaydigan haqiqatda yashayapmiz. Hammasi vaqtinchalik. Sinovdamiz. Noshukrlik va mayda-chuyda uchun arazlashib, urushib, umringizni o'tkazmang. Abadiy emasmiz. Haqligingizni isbotlash uchun kelmagansiz bu yerga. Seving, seviling, mehr ulashing, yaxshilardan bo'ling. Sizni qadrlaydigan insonlarni siz ham qadrlang va hammasi uchun minnatdor bo'lib yashang. Aslida har bir nafas bir ne'matdir. Har bir tong esa kechagi xatolarni tuzatib, chiroyli hayot boshlash uchun berilgan yangi imkoniyatdir. Axir biz uxlab qayta uyg'onishimizga ham kafolat yo'q insonlarmiz. Haqiqatni insonlarda emas, haqiqatni asliyatda izlang va unutmang. Sizdan keyin qoladigan yagona narsa mol va dunyo emas, balki qalblarda qoldirgan izlaringizdir.